Malibu sorgan ekalarimizga mana 2 tur atmosferli. 2 tur ekalar. Ha, atmosferli, ya'ni bilasizlar, bu benzin tanlamaydi. 2010 1da 3 qilingan. Captiva 1da 3 qilingani, 3.2 ligi motori. 2008 eng arzonidan ha. Eng arzonidan ekalar mana. Aksiya qilib boradi mashina. Siz avtomobil xarid qilmoqchisiz. Albatta, ishonchlilik darajasi yuqori bo'lgan brendlarning rasmiy dilleridan foydali xarid qilishingizni maslahat beramiz. Bu borada sizga Tashkent Motors yordamga keladi. Elektromobillar, mikroavtobuslar, yuk mashinalari eksporti bilan shug'ullanuvchi bu kompaniya yiliga minglab mijozlarga xizmat ko'rsatmoqda. Faoliyati davomida Jack Motors, Buff International, BYD, Changan avtomobil kompaniyalari bilan hamkorlik bitimlari imzoladi. Mashinalar sifat kafolatiga ega. Ehtiyot qismlar ham mashinalar bilan birga keltiriladi. O'zbekiston bo'ylab 7 ta filial o'z faoliyatini olib bormoqda. O'zingizga yoqqan avtomobil xaridini amalga oshiring. Mamnun mijozlarimiz qatorida bo'ling. Batafsil ma'lumot uchun bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Captiva ikki akalar tur qilingani mana ko'ringlar oppoqdan 2013 mokri asfalt akalar mana 13-yil ishlab chiqarilgan 2014 xo'p 3 litr motor ha bu 3 motor ha aha tur qilingan bo'ldi Assalomu alaykum do'stlar. Sof sado internet magazinida soqol chiqaruvchi, simartiruvchi, ozdiruvchi va kecha qurtin davolashga, prostata shamollashdan davolovchi mahsulotlar va ichki organizmdagi kasalliklarimizga shifo bo'luvchi mahsulotlarimiz bor. Bu mahsulotlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, Sof sado internet magazin do'konlariga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodga, Sankt-Peterburgda seminar qulash. Agar sizlar Rossiyada boshqa shaharlarda bo'ladigan bo'lsangiz, через pochta orqali ham yetkazib beradi. Videoni ostida nomerlarimiz bo'ladi, shu nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Andijon bozoridamiz. Akalarimiz talabiga binoan Rossiyada yurgan akalarimiz uchun Malibu Captiva'lardan ko'rsatamiz mana shu qismda. O'zingizga kerak bo'lgan, ma'qul kelganini bemalol qo'ng'iroq qilib, afsona tvdan ko'rdim deb bemalol sotib olishingiz mumkin. Arzonroq qilib beradi. Videoni boshladik. Poddeshka deb o'tirsalaring, hamma mashinadan ko'rsatamiz. Hammaga omad tilaymiz. Xo'p. Malibu sorgan akalarimizga mana 2 tur atmosferli. 2 tur akalar. Ha, atmosferli, ya'ni bilasizlar, bu benzin tanlamaydi. 2.9. Shunaqami? Ha, 2 tur. 2 tur bu, to'g'rimi? Atmosferli. Polniy tonirovka, bu ruxsat bormi tonirovkaga? Tonirovkaga ruxsati bor. 73 ming yurgan. 73 ming yurgan mana. Koja bar, avtomat korobka mana. Benzin tanlamaydi. Bunga metan qo'yasizmi, propan qo'yasizmi, farqi yo'q. Mana 74774 km yurgan ekan. Qarang, kilometr ham shunga mos-e. Kraska tozami? Kraskasi aka kapot bilan kirillarda. Kapot bilan kirillarda bor. Lekin mana ko'ryapsizlar, polilari qo'yilgan. Bir tarafi eshiklari shunga bo'lgan mashinani. Polni eshiklari shunga bo'lgan Malibu'mizda. Nechinchi pozitsiya bu? Eng fulla bu, to'g'rimi? Запаска tushmagan bu hali. Strashni bas akaltaga. Faktoringlar bor mana akalar. Balonlar 17 mi 18 mi bu? 18 a? 18 mana. Bosishga ishqvoz bo'lgan akalarimiz bo'lsa bosaveradi buni. 2 to'rligi, atmosferniligi qizi aka buni. Ha. Haliginda benzin tanlaydigandan emas, 200 tanlaydi. Turbo bo'lsa benzin tanlaydi, to'g'rimi? Nech pul so'rayapsiz buni? 19 ming dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi? Aka, birinchi bozor. Birinchi bozor narx bo'lgan yo'q. 19 dan tushib beramiz. Tushib beriladi, aka, o'zimiz. Nimalarimiz bor? Bank variant, nimalarimiz bor? Variantdan tashqari hamma yoqqa chiqib qoladi. Bank ham, barter ham bo'laveradi. Variant qilib bermaymiz, xolos. Telefon nomerimiz. Aka, buni akam bilan gaplashsizlar, 90 kodi bilan. Xo'p. 203 1110. Bo'ldi, 1110 raqami chiqishaveradi. Bu Captivamizchi. 2010 bu aka. 2010. 1da 3 qilingan. Captiva 1da 3 qilingani, 3.2 ligi motori. To'g'rimi? 20 diska balon. Captiva minaman, katta bolalarigidan degan akalarimiz bo'lsa mana. Avtomat korobka. 3.2 motorda Rossiya qatnashadi. Ko'pchilik, to'g'rimi? Hamma narsa qilib qo'yganmiz nomimizda. Metani ham bor ekan, ha? Metani bor. Metani bor. Rol qo'yilgan. To'rt rol qo'yilgan to'pi, to'g'ri. 3 qilganmiz buni bo'lmaydi. O'zini bu aka maloshni suyetda bo'lgan qoraga sepganmiz bo'lmaydi o'zimiz. Ha, o'zi maloshni bo'lgan. Maloshni bo'lgan qoraga sepilgan. Qoraga sepilgan ekan. Kartaga bo'lmagan. Kartaga yo'q. Kalta yemagan mashina. Nechtalik bu? 100 talik ikkita. Ikkita 100 talik. Ha. Qancha uradi? 400. Mana. Xullas metani bor ekan. 300 400 yursa kerak.
Kuriler. Qancha so'rayapsiz endi buni? 11 dan o'tib beramiz. Ozgina tushib beramiz. Nomingizda. Mashina nomlaringda. Kamchiligi yo'q. Motor, xadovoy, korobka hamma bir joyda. Polni 3 qilingan. 3 kun ishlab bo'lsa, aka 2000 dollardan oshiqroq pul ketar ekan. Yo'q, 1 3 kun ishlab. 3 2 motorda. 3 2 bo'ladi 2010. Birlarda oxiri bo'lgan, aka. Telefon nomer. 91 kodi bilan, aka 626 22. 626 22 raqam chiqib chiqadi. Bu ham? Yo'q, baram. Qaysi? Bu mu? 2014. Xo'p, 3 litr motor ha bu? 3 motor, ha. Aha. To'r qilingan. Bo'ldi. 4 motor yangi. 4 balon yangi. Aha. Mashina nomlaringda? 147 ming yurgan mashina. Orqa tonirovkalari bo'lgan ekan, ha? Shunki ham bo'lganmi? Yo'q. Yurgani qancha mashinani? 147 ming. 147 ming yurgan. Signallar qiziydi, avtomat korobka, monitorigacha bor, bar, koja tepalarida ham ko'ryapsizlar. Multirol qilingan. Buni ham 4 da rol qo'ygan, ha? Bu ham nomimizda. Mashina nomingizda. 3-chi qator diski signallari ham bor. Bunda bor, ha? Yoqilg'i nima bunda? Benzinda. Benzinda ekan, oxiringi qatori ham bor ekanlar buni. Oxiringi qatorini so'ragan kelamiz bo'lsa, ya'ni yo'g'iga qo'shib beramiz, to'g'rimi? Yo'q bo'lsa. Ha, diski sizdami? Ha, qo'shib bera olamiz yo'qlar. Lekin hammasida bor, xudo xohlasa. Hammasida bor. Mana o'shancha deb menaganda bo'lmasa. Bektirma bu endi, kulich-pulichlar ketib turadi, ha? Bo'ldi, paktronlar ishlaydi. Ishlaydi, hamma narsa ishlaydi, aka. Bo'ldi. To'r qilingan mana, akalar. To'r qilingan. Oldinglar to'r qilinadi bular, xolos, aka. Orqasi bir xil bo'ladi, 14 dan bu. Ha. Faqat oldini o'zgartiriladi, ha? Bular bilan qo'yib qo'yiladi, shu. Kapotchi. Yo'q, yo'q, qo'yib. Kapot ham o'ziniki bo'ladi. Ha. Ustorlar bir xilda kapotlari. Ha. Uchi bo'lgan. Buni avariya bo'lmagan, kaltak strashni udari yo'q. Chiqqanida avariyali DTP, DTP mashinasi bitta joyda bor, xolos. Hacı tepet noçası var olmasa. Bu oldu. Ne ismin narkı? Hacı narkını 16 bin daha ötü veremez. 16 bin dolardan çöp veremem diye yaptı hakeler bana. 2010 tur. Kapti ve uçtu tur kılıngan hakeler. Zaten kamerası geçe bor. Hüccatı da mama bu muydu? Yok. Kızı bulsa alaka geçe uğradı. Variyenten taşkarı hemen arsa bor. Barter gemi, bank mi? Kiliş olur açıp çay etmez mi? Kiliş olurumuz ha? Telefon numar. 91 kodu 91 lik 600 600 26 22 26 22 rakamiga qo'ng'iroq qilinib turadi. 2016 2016. Bu ham 3 motor, to'r qilingan ha bu ham. 3 to'r qilingan. To'r qilingani. Kraskalari qanaqa buni? 90 ming yurgan. 90 ming? S5 ha bu? 2016 S5 deb aka. Aha, 2016 S5. 90 ming probeg aka. Probegi 90 ming ekan. Mana. Ne çıldı yaptı ki bunu? 16 yani. Kaç yüzyıl? 90. Bana gelir. Nomumuz da bu ya ki. Hamas mı bizden başlar? Hamas olsun bizden, nomumuz da başlar. Nomu diye gel ki hamas. Ücretleri valla yok. Biraz korku veren bir 31 oramız, hazır herhalde. Bana. Benzin de bu ya. Benzin de maşına. Bitta motorni ochib ko'rsataymi shunisini? Nima deysiz? 3 motor. Bo'l qo'ysa. Mana ajoyib. 3 lik motor ekanlar, konditsionerlari bor. Hamma narsasi. Motor qilmaydi, xadovoy qilmaydi. Hamma yo'q qo'yilgan, ha? Tayyor. Ochilmagan motorlar. Motorlar ochilmagan hali. Qancha so'rayapsiz buni? Ha? Aka, buni 16,5 ming beraman. 16,5 ming dollardan shu beraman deyapti. Qorasidan kelar mana. Baland. Yuklari boridan. Diskalari saka diska. Rasxod yo'q. 16S5. Yoqilg'i benzinmi bu? Benzinda. Benzinda nechta rasxod qiladi bu benzin? 12 ta 13 ta rasxod qiladi. 12 ta 13 ta rasxod qiladi. Hammasiga bitta nomer, ha? Bulchi buni yili necha? 2008. 2008 eng arzonidan, ha? Arzonidan. Eng arzonidan kelar mana. Aksiya qilib boradi mana. Xo'p, balonlar yaxshi ekan. Motori 3.2. Rossiyaga boradigan akalarimiz bo'lsa, mana mashinani tavsiya qilib qolamiz, ha? Motor hadovoy korobka zo'r. 250 ming probegda. 250 ming probeg. Yurgan, ha? Ha. To'tta balon yangi ekan. Ichkarilar. Ya hozir boshqa narx etdi lekin. 8. Mana. O'tib beraveramiz, aytaman. O'tib berilaveradi, ha? Ha.
Bo'ldi. Bu ham nomimizda aka. Bu ham nomlaydi. Hamma gap yo'q. Yo'q-ya? Ana tagidami? Tagida. Bunda ham qo'shimcha signalasi bor ekan. Tagida propani bor. Nechtalik bu? 61 talik. 61 talik. Qancha yuradi unda? Shahar ichini yuradi. 400 km yuradi bu ham. Manida 500 mi? Ha? Ha. Mana, monitor bor ekan. Buniki bor. Qo'yilgan endi bular, to'g'rimi? Monitor. Aha. Qancha so'rayapsiz buni? Assalomu alaykum. Buni 10 ming deyapsiz, kami bor. 10 ming dollar. Kami bor. Kamini ham qilib beramiz, ha? Narxini qancha berib yuboramiz? Qancha puli bor sizning? 9 ming pul bo'lsa telefon qilaversin. 9 ming dollar puli bo'lsa qo'ng'iroq qilaversin, ha? Captiva akalar mana. Telefon nomer? Propana bor. Telefon nomer? 91 qo'ydan 626 22. Bo'ldi, aka. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Captiva 2 akalar, to'r qilingani mana, ko'ringlar, oppoqdan. Kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi bor, u yerda belarda bor. U yerda belarda kraska bor, ha? Mana. Suyagi butun mashinamizda. Balonlari ham yangi o'xshayapti, pashti. Yurgan qancha deysiz? 217 ming. 217 ming probek. Koja, bar, luk tepada signallar qiziydi. Tesla monitor qo'yib qo'yilgan. 3-chi pakadan. 3-chi pakadan nima? Metan propan? Metan, ha? 3 mi? 265 talik, ha. 265 talik metan bor. 265 talik temir metan. Mana. Metan shetdami? Metan shu yerda. 65 talik mana akalar. Temir. Qancha yuradi endi aka bunda? 200 yursa kerak shahar ichi. 200 km. Ha, anchadan beri gazda ishlamayapti. Ha, ishlagan yo'q, ha? Bilmayman qoldi. 200 atrofida deyapti, plus minusi bor ekanlar. Nechta rasvod qiladi aka? 14 rasvod qilyaganmi? 14 rasvod, ha? Bo'ldi. 14 rasvod ekanlar. Nech pul so'rayapsiz endi aka buni? 2014 13 ming dollar, ha? Shunaqa? 2011. Yo, 11. 2 4 qilingan. 13 ming dollar. Qancha qilishdi aka bozorda bugun? Endi bozorni so'rab-so'rab ketishyapti. Ketilyapti, ha? Qancha tarafda chiqsin, naq puli bor aka, olaman degan inson. Telefon qilsin, gaplashamiz endi. Telefon qilib so'ra, kelishtirib berasan, ha? Ha, xudo xolos. Chipchi yetmaganlarni kutib ham beraverasiz. Bank orqali ham. Telefon qilsin. Mashina bo'lsa barterga ham kelishaveramiz, ha? Telefon nomer? 90lik. 90lik. 771. 771. 7717. 7717 raqamiga chiqib so'radi. Hech qanaqa rasvod yo'qmi? Dorisi yo'q. Bo'ldi. Qaysaki. Yuring. Mana u? Oq. Necha yil? 2012, hurmatli obunachilar, Captiva mana akalar, yana bitta Captiva. Ko'raverasizlar, kraskasi qanaqa aka buni? Toza kraskada mana. Bu. Bu o'zinikimi mana akami, podloshka? Avtomat. Signallar qiziydi, monitorchasi bor. Multirol qo'yilgan mana akalar. Tepasida luki bor edi mana. Aerobaklar bor. Balonlari yangi aka, hamazatlar alishgan yangi. Yangi balon. Hamazatlar almashgan, ha? Orqa qatorlari ham bor ekan mana. Ayb yo'q, shuni oladi mina. Rasxot yo'q mashinada. Rasxot. Yoqilg'i? Tapan benzin. Tapan benzin. Tagidan propan. 65 talik propan. 65 talik propan. Yurar bir 500-400 aka. 400 yuradi, ha? Bu uchlik, ha? Motor. Motor uchlik, to'g'rimi? Uchlik motorda akalar, yangi balon. Ishqboz akalarimiz bo'lsa, mana akalar. Mazaq minaman deyish uchun tayyor mashina. Nima almashgan? Mejiganlari. Pulti bor, mejigan pultlargacha bor. Qancha so'rayapsiz aka buni? 14 ming dollar. 14 ming dollar. Naqd pulga 14 kami bormi? Kelishtirib beraveramiz. 14 ming dollar kami bor, kelishtirib beriladi ekan mana akalar. O'zingizni dehqonchilik mashina, o'ziz minogan mashina bo'lardi. Telefon nomer? 99. 99lik. 089. 089. 12-19 motorlari, xadovoylari, korobkalari yaxshi, ha? Bo'ldi aka, bozorlaring bo'lsin. Qayerdiki? Shahrixondiki. Buning yili necha aka? 2013 aka. 2013 mokri asfalt akalar mana. 13-yilda ishlab chiqarilgan. Baqlajonmi bu? Mokri bo'lsa? Yo'q, yo'q. Rangda ham farqi bo'lmay qolibsiz. Mana motor uchlikmi? 3. Nima rasxot endi aka bunda? Rasxoti yo'q aka. Motor rasxoti yo'q, ha? Benzindami? Benzin faqat.
13. Bu 3 ki. 3 ha? 3. Avtomat. Mana ko'rishlaring mumkin. Konditsionerlargacha bor. Sedan yana qiziydi albatta. Bunda ham pulilar tashlab qo'yilgan chexollargacha bor. Tanirovkalari bor orqa. Mana. Niyat qilib olaman deganlar bo'lsa, bu dehqonchilikmi aka? Dehqonchilik. O'zingizning mashinangiz, ha? Zadiga mira bor ekan. Oxiringi qatori ham bor mana. Xolis yig'ishtirib qo'yiradi buni aka, ha? Nima rasxoti hozir bunda aka? Shu holatda. Avariya bo'lib, kaltaygan, bir shilingan joylari ham yo'q, ha? Kraskasi toza. Nechmi so'rayapsiz buni? 14.5. 14.5 ming dollar. 13 yili 14.5. Kami bor. Bozor qancha qildi? Bugun ham chiqdi aka. Birinchi bozor, narx bo'lgan yo'q. Lekin kelishtirib beramiz. Telefon nomer 33lik 757 11 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasiz akalar mana. Toza bu. Toza aka. Toza mashina mana. Variant barter bank berilamizmi? Barter bor, varianti yo'q. Variant yo'q, barterga kelishaveramiz, ha? Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsin. 2023 toza Suyas Xitoyda mashinasi. O, mana ko'rishlaringiz mumkin, bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Mana. Diskalari saka diska. Hozir mashina qo'y. Mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Monitorchasi bor, avtomat korobka, multirol, polni tom qismini ko'ryapsizlar, panorama tom. Ochiladi-mi aka? Ham mashina baland ekancha. Ko'ringlar. 7 kishilik ekan ham teng bo'lib. 7 kishilik ekanlar buni. Jetavrda bitta turar ekanda bu ham axlat, ha? Mana. Hurmatli obunachilar, ko'rishlaringiz mumkin. Zadning kamerasigacha bor albatta. Mana. Aka bu bitta jetavrda bitta turar ekanda aka, ha? Bir xil, ha? Motori ham bir xil bo'lardi. Yo'q, qancha yurganmi dedingiz? 25 mingga. Sport rejim. Eko rejim, sport rejim bor. 25 ming yurgan. Ha, hali dengiga bor bitta, ha? Bordi, hali dengiga. Bo'ldi. Kanisini endi aytmasak ham bo'ladi. Sidina sovutadi, istadi? Ha. Bor, ha? Qancha so'rayapsiz aka? Aka, buni tayyor krediti ham bor aka. Xohlasa, ha? Xohlasa o'zimiz nomimizda minib yurgan mashina. Aha. 13 mingga berib yuboramiz. Krediti o'zi yo'q bo'ladi. Ha. Qancha krediti bor? 180 million. 180 million krediti bor aka, necha yilga? 5 yilga, 7. 5 yilga, 7 oy to'langan ekan akalar. Qolgan 180 million bo'lyaptimi shunda? Qolgan 180 million, qolgan o'zingiz yopib olaversa ekan, lekin 13 ming dollar bersangiz, mashina krediti o'zingiz yopib yuraversa ekan. 5 yilga olingan ekan. Telefon nomeringiz aka. Bor. 88 88 lik 509 509 10 00 10 00. 13 mingdan kami bor aka. 13 mingdan kami bor, tushib beraman deyapti mana.